Assalomu alaykum hammaga, sizlar bilan Xurshid Akromovich kanali. Bugungi videorolikimizda aynan sizni ko'rib turgandan juda ham xursandman. Bugungi videorolikimizda sizlar bilan чётко videorolik qilamiz. TBC bank ilovasini bilasizlar, xuddi shu ilovadan biz sizlarga 50 ming so'm bonus olishni va tekinga karta yaratishni ko'rsatib o'tib ketamiz. Kanalimizga obuna bo'linglar, videomizga like tugmachasini bosib qo'yinglar va bizdan referal orqali kirsanglar 50 ming so'm o'zingizga bonus olasizlar va bemalol shu bonusni ishlatishinglar mumkin. Xudo xohlasa, sizlarga manfaatli videorolik bo'ladi degan umiddaman. Spernagus platformasiga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Bu platformada ijtimoiy tarmoqlarda profillaringizni rivojlantirib olishingiz mumkin, просмотр, obunachi va boshqa boshqalarni ko'paytirib olishingiz mumkin. Xudo xohlasa, sizlarga birma-bir tushuntirishga harakat qilamiz. O'zimizni заказ qilganda kelganini ham sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Qani bo'lmasa, telefonimizga o'taveramiz. Ko'rib turganingizdek, YouTube kanalimizga o'tib oldik. Mana ko'rganingizdek, mana har xil videolarni chiqarib qo'yganmiz. Xudo xohlasa, sizlarga foydali video darsliklar juda ham ko'p. Bemalol kirib turib ko'rib olishinglar mumkin. Hozir biz endi TBC ilovasini tushuntirib berishga harakat qilamiz. Videoni diqqat bilan ko'ringlar. Mana TBC ilovasini Play Market yoki App Store'dan bemalol ko'chirib olishinglar mumkin. Xuddi shu ilovani ko'chirib turib, ko'chirmoqchi bo'lsanglar, videoni pastda ham xudo xohlasa link qo'yib qo'yamiz. O'sha yerdan ham ko'chirib olsanglar bo'ladi. TBC ilovasiga pasport ma'lumotlaringlarni kirgizgan holda shaxsiylarni tasdiqlab olasizlar. Bemalol shuni qilib bo'lganinglardan keyin va xuddi shunaqa oyna ochiladi. Shaxsiylarni tasdiqlagandan keyin va chetini bossanglar, tasdiqlangan so'zi chiqib turadi. Xuddi shundan keyin mana salom uchun tepada turibdi va yoki salom TBC do'stlar degan joyi bor. Mana kodni kiriting degan joyga xuddi shu mana shu kodni kiritsanglar, sizlarga 50 ming so'm bonus beradi. 30 kun ichida biror bitta narsa xarid qilgan bo'lishinglar kerak va xuddi shu mana taklif qilish bor. Sizlar ham taklif qilib turib 50 ming so'mdan yana bonus olishingiz mumkin. O'rtoqlar, xuddi shunaqa mana shu ko'rinishda keladi. Mana ko'rib turganingizdek. Hozir men buni ochib ko'rsataman. Mana hozir ichidagi kartani olib qo'yganmiz. Xuddi shunaqa ichida karta bo'ladi. Bemalol TBC ilovasiga kirib turib aktivlashtirib olasizlar va bir oy davomida foydalansanglar, xudo xohlasa, sizlarga 50 ming so'm bizani referal orqali o'tganingiz uchun keshbek taqdim etiladi. Joningiz sog' bo'lsin. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.